Hind kinosining oltin davri 1950-1970 yillar oralig'ida bir qancha yulduz porladi. Ular orasida aktyorlik mahorati, go'zalligi va irodali xarakteri bilan ajralib turganlardan biri Mala Sinha edi. U nafaqat o'z davrining eng talabgor aktrisalaridan biri bo'ldi, balki murakkab rollar orqali Hind ayolining jamiyatdagi turli qiyofalarini jonlantirib berdi. Alda Sinha, ya'ni Mala Sinha 1936-yil 11-noyabrda Nepalning Katmandu shahrida tug'ildi. Uning oilasi asli bengallik bo'lib, nasroniy dini e'tiqodiga mansub edi. Mala bolaligidan musiqaga oshno bo'lib, ilk bor bengal tilidagi filmlarda o'zini sinab ko'rdi. Ammo uning haqiqiy parvozi Hindistonning yuragi, Mumbaydagi Bollivud kinosida boshlandi. Mala Sinha aktyorlik faoliyatini hind tilidagi Badshah filmi bilan boshladi 1954-yilda. Ammo unga chinakam mashhurlikni olib kelgan film 1957-yilda suratga olingan Pyasa filmi bo'ldi. Guru Dutt bilan birga ijro etilgan bu film hind kinosi tarixidagi eng yuksak asarlardan biri deb tan olinadi. Unda u zamonaviy fikrlovchi, ijtimoiy tenglik uchun kurashuvchi ayol obrazini gavdalantirdi. 1950-1960 yillar Mala Sinha uchun muvaffaqiyatlar davri bo'ldi. U Dhul Ka Phul, ya'ni changda qolgan gul, Hariyali Aur Rasta, Anpad, Gumrah, Jahan Ara kabi filmlarda bosh rollarni ijro etdi. Har bir obrazda u yangi rang, yangi ma'no yaratishga harakat qildi. Masalan, Anpad filmida o'qimagan ammo yuragi toza qishloq qizi sifatidagi roli millionlab tomoshabinlar qalbiga yo'l topdi. Mala Sinha o'zining go'zalligi bilangina emas, ayniqsa chuqur dramatik rollari orqali aktyorlik salohiyatini isbotlagan san'atkorlardan biri edi. U yoshligidan teatrga, she'riyatga, musiqa va san'atga oshno bo'lgan. Bu holat uning ijrosida sezilarli darajada aks etgan. 1968-yilda u aktyor Chidambar Prasad Lohani bilan turmush qurdi. Mala Sinha filmlar olamidagi shon-shuhratni ortda qoldirib, oilasiga bag'ishladi o'zini. Ular qizi Pratibha Sinhani ham aktrisa bo'lishida qo'llab-quvvatlashdi. Mala Sinha filmlarda suratga olishda har doim qat'iy intizom va mehnatsevarlikni birinchi o'ringa qo'ygan. U hamisha oila, axloq, insoniy qadriyatlar masalalarida aniq pozitsiyasiga ega bo'lgan. Bu jihatlari uni nafaqat aktrisa, balki shaxs sifatida ham qadrlanishga, hurmat qilishga sabab bo'lgan. Bugungi kunda ham Mala Sinhani hind kinosi muxlislari, kino tanqidchilar va yosh aktrisalar ibrat namunasi sifatida tilga olishadi. U Hindistonda 2000-yilda Filmfare Lifetime Award mukofoti bilan taqdirlangan, ya'ni kino san'atiga qo'shgan hissasi uchun. U ijro etgan rollar nafaqat o'z zamonasida, balki bugungi kun tomoshabinlari uchun ham dolzarb va samimiy tuyuladi. Chunki u ayol obrazlari orqali insoniy qadriyatlarni, mehr, sadoqat, kuch va izzat-hurmatni ko'rsatib bera oldi. Mala Sinha bu nafaqat kino olamining porloq yulduzi, balki o'z hayoti va ijodi bilan minglab ayollarga namuna bo'la olgan timsoldir. Uning izidan borayotgan san'atkorlarga bugun ham san'atdagi chinakam fidoyilik nima ekanini anglash oson. Bu Mala Sinhadek hayotini rolga emas, rolini hayotga aylantira olgan inson bo'la olish muhimligidir.